Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan detrasan hammangizga xush kelibsizlar. Bugungi videomiz do'stlar, bugungi videomiz GTA 5 RP bo'ladi. Hammangizga xush kelibsizlar. Bugun mazza qilib GTA 5 o'ynaymiz do'stlar. Do'stlar, bu bo'lsa videoni boshlashda va layklar aymasa shaqlarni bosib qo'yasiz. Qaraqalar fikringiz bo'lsa, taklifingiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyada yozib qoldirish. Esingizdan chiqmasa o'zaro kanalda yangi bo'lganlar va obuna bo'lib qo'yinglar. Yordam qo'ruvchi bo'lsa, servachaga yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlar. Hammangizga xush kelibsizlar do'stlar. Bugun do'stlar mazza qilib GTA 5 o'ynaymiz. Bo'lmasa mana shu GTA 5 o'yinidan mana shu har xil o'yinlardan har kuni yoki cherizdan ko'proq video ko'rmoqchi bo'lsangiz, albatta like bilan bizni qo'llab-quvvatlanglar. Qancha ko'p like yig'ib bersangiz, bizga motivatsiya berasiz, bizni va mana shu motivatsiyadan bo'lsa rasa ko'p videolar chiqaramiz. O'sha uchun albatta like bosib qo'yinglar. Kim like bosmayotgan bo'lsa, albatta like bosinglar. Juda ham ko'p odam like bosmasa tomosha qiladi, men bilaman, juda ham yaxshi bilaman. Buni o'sha uchun albatta like bosib qo'yinglar. Bu like biz uchun motivatsiya beradi. O'sha uchun esingizdan chiqazmanglar do'stlar. Xo'sh do'stlar, agar biz bilan mazza qilib GTA 5 o'ynamoqchi bo'lsangiz, albatta Majestic RP 7-chi serveri kiringlar. Hamma ma'lumotlar videolar opisyaniyasida bo'ladi. Bemalol kirib, dead promogod bersangiz, albatta sizlarga xalyavaga pul va VIP-ga beradi. Bu VIP-ga orqali bemalol normal pul ishlab olsangiz bo'ladi va biz do'stlar o'sha birinchi yangi kirganlarga moshni podarik qilamiz. O'sha uchun kiringlar do'stlar, mazza qilib birga o'ynaymiz. Xo'sh do'stlar, hozir biz GTA 5 o'yinidamiz. GTA 5 RP Majestic o'ynaymiz. Tay hozir biz sekin ko'chaga chiqamiz. O yomg'ir ham yog'otgan ekan. Xo'sh, biz hozir ko'chaga chiqdi do'stlar. Bugun do'stlar nima qilamiz? Bugun o'zimizni choy biznesimizni noldan o'zimiz qilib ko'ramiz. Tak oldin choy biznesini tayyorini olib sotardi-yu. Assalomu alaykum akam. Assalom. O'tirsan ma'lum? Yo'q. Bola pag'al xafa bo'lib qolgandir. O'tiring, yig'lamay. Alloh sizlar. Yo'q, yig'lagandi hozir. Yuragimga og'ir botdi. Ayda, hozir qarang, men video otdimda. Aha, choy biznesi bilasiz-ku, choy biznesi. Hozir men urug' sotib olamanda, o'sha urug'i borib ekish kerak edi-ku. Hozir men anaqadan sotib olmanda urug'i, nechta bir nechta sotib olgan yaxshi, bir biznes qilganmisiz? Choy biznesi, ko'k choyi. Yangi anaqa chiqdi Hasan aka, keyin bas choy ekasda, orqasidan palatka qo'yasiz. Palatka? Ha, palatka. Palatka. Mana shu qotdim anaqa hozir. Tashlaymi videosini ko'rasizmi? Yo'q, hozir 3 tasi 72900 ga oldim. Ha, bo'ldi. Hozir men urug' sotib oldim-da. Hozir endi ana atasiga qarisiz, siz atasiga qarachchi. Aha. Hozir qattan olardi, bilan bo'l. Birinchi urug' olamiz-da. Hop. U magazinni sotarmidi u aytayotgan palatkangizni? Ha, magazinni sotadi. 2 dollardan. O'sha mana hozir men ekamanda o'sha naqani ko'k choyi. Ha. Keyin borib o'sha ustiga palatkani bostirib qo'yamanda, to'g'rimi? Ha, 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 shuna qilasiz. Endi hozir endi bilishim mumkin o'sha hamma joyda sharitsa qilib takoy. Bu nima bu? Bilmayman, qilib ko'raylik. Hop, mayli qani. Tak, palatka. Voy, 2000, 3000 ekan-ku palatka. 100 dollar deysiz. Ay, bitta yetadi, bitta olsam. Birinchi sinab ko'ray, to'xtang, anaqa ham kerak bo'ladi menga hozir. Tak, instrumentlardan manba, leyka ham kerak bo'ladi. Bo'ldi, leykadan. Bo'ldi, bitta anaqa suv quyib tursa bo'ldi shu yoqqa. Ha, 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 suv quyib tursiz bo'ldi. Bo'ldi o'sha. Kalan shart emasmi? Zerikkanda chaki. Bo'pti, yuring ketdi. Birinchi hozir anaqa fermani aylanib chiqinglar, hozani qitlar yo'qmi-kun, bir tekshirib chiqamiz, takoy. Yana sal tinchroq joyga ekamiz. Zab o'ngga chapga qarab turing. Takoy, ana burchaklarda o'tirishligi mumkin-da ular. Buni bo'lmaydi. Bir ma'mi yerlagan ikkisi bo'ladi. Ravlan ichiga ikki qo'ysa bo'ladi. Lekin bu yo'llarni ko'p tekshiradi, ularni bir. Ye. Mana chalg'avimiz. Voy, qusib ola qoldi yopoqsini. Kecha cheeseburger yedim. Ma'lumcha o'sha cheeseburger yoqmadi. Voy, ekrana vachi yarki yo'q qoldi, bor. Doktorga ham borib kelish kerak ekan. Mayli, hozir soqqani qilinglar, o'sha soqqani qilib o'sha pulga doktorga borib kelamiz, bo'lmasa. Qatga deysiz, mana shaqami ekish. To'g'riga boringchi, to'g'riga. Yo'q, yo'lni yuzi-yu, yopoq. Mana, mana shaqqani. Qatga ham burchaga ham. Toqting ham moshnasiga qoshbilan ochdi, moshnasiga qo'yamanda. Ana, qo'yib qo'ying, bilinmasin-da. Yo'q, qo'yamiz. Birinchi bagaj ochamiz.
Ben aşağıya gidiyordu şu korganımda. Bunu alalımızı. Peki, evin tarım dinlerseler misal. Pıçağı gen yapar da böyle pıçağı. Pıçağını. Rükzak izi olsun, rükzakı sapmayın. Rükzak kimi yok bana. Böyle bitti palat ki. Ama sen iki koru yani akşam üç tane yok bitti ikimiz ama. Kaması ne koru yani? Hiçbirinde böyle adam. Hiçbirinde böyle adam. Bir. Sakkız mı da böyle bitti daha nasıl? Hani katasız. Ben ne kere? Doğru görüyorum, doğru görüyorum. Ben. Ben doğru görüyorum. Oca uzamaz mı yok? Ben şaka eksiz. Böyle hiç kolun yok lan bu yana kadar uruğa. Kol yok lan. Ben aşağıya kestim. Tako Nelize sajad da attı. Ben. Madem. Bozdu. Ben tako Nelize sajad da attı. Değil mi? Mükümmez da attı bence. Yok, yana kadar mesmiz ama bize hazır. Oktay sen orta rayı yürüyücü. Belki yana kadar çıkıp etken durumuzdi. İkili diyon joydan. Aşağı iki kukurun için. Yo bam tako nelize sajad dağıtta. Çum bana. Bunda nereye o gibi varırken bize de. Bir oda iki bulmaz mı ki ne? Xullas do'stlar, biz ko'kchoy urug'ini ekmadik, sababi biz ozgicha surishtirsak, bizani semiyamizda do'st yo'q ekan, ko'kchoy urug'ini ekish uchun yoki semiyasida do'st bo'lish kerak ekan, yoki qanaqadir mafiya bandaligiga qo'shilgan bo'lish kerak ekan kriminalni. Menda banda yoki mafiya yo'q edi, bizda o'zimizda semiya bor edi. Lekin semiyamizda do'st bo'lmagani uchun biz ko'kchoy urug'ini ekmadik. Lekin hech qisi yo'q, biz o'sha do'st planı sotib oldik. Xudo xolasa keyingi videolarda o'sha ko'k choy biznesini o'sha noldan hammasini podrobni ko'rsatamiz. Birinchi o'cha to'g'ri doktorga boringlar, vaysh hozir kasalman-ku, atrabinni bo'lganman, tuzalib olinglar. Taqi qishloqni doktorga boramiz. Doktor, doktor. Da, sir. Doktor. Ama gitemni, men atrabinni. Trayamsiz. Hayde, tiz. Boshda, Давай, давай, пишки, ты тут отмана. Так, вы 2000 имеете на руках? Да, имею. Покиньте, пожалуйста, помещение, Сарик. Вот, да. Так, верхнюю одежду снимите, пожалуйста. Да, да у вас отравление. Да, да. Сейчас начну вакцинацию. Вот, хотя там было, то, бзачи, годы я корабль, было, то, отравление, она. Очень хозяй корабль, видно, вы, бро. Yo olay ya doktorlar. Kim eş zattı? Kim eş sen? Sizi katralide kalmıştı. Yapıyor. Çok da silin var. Ramazan mı? Ben Ankara. Siz. Hoşça kalın. Çere Amerikanski cheeseburger ye. Ой, спасибо, доктор. Всё, не болейте, до свидания. Спасибо вам. Ой, ваша кетуременно такой. Дженклон Кванда. Так, hozircha men anaqa qilib semiyaga pul tashab qo'yamanda. Mana uni ham bir to'la anaqa 4 soat ketar ekan unga ham. Perrabotkasiga. Так, медики. Так, hozir. Розыск. А, мамтыны ул отты. Ишкал отты, ишкал. Мы твои фанаты. Я бы, молодые люди, я бы на вашем месте вот проверил бы вот данную особу, данную вот эту вот, на вот эти все ваши ВИЧ и не ВИЧ. Да что ты говоришь? Да потому что я видел, мне все на бодикамере записано, как вот там вот, вот там вот. У всех, вот там вот. В смысле, да, я записал. Хоп, чай сотолам, зенды, чай, пакет лига. Из $15 котарлы кетсуды, уля вообще. Semiyada boru, semiyada 660'da boru idi. Yani ok koygeme, o silahı yoranak yaman, o zimye olma oldum. Tak, 230 tası, başta 50 bin bol da baksana, aşık kımatlaşıp geçip da. Tak, bu oldu çayı yana, abi olduk. Xullas do'stlar, ko'k choy urug'ini ekish o'xshamagandan keyin, semiyani uyga qaytib, o'tdan kontrakt oldim. O'sha ko'k choy biznesi kontrakti. 10 ta paket, 10 ta joyga tashisa, yaxshigina daromad olsa bo'ladigan kontrakt. Xullas o'sha kontraktni bajardik va 10 ta joyga 10 ta paketni olib bordik.
Xo'sh, mana do'stlar, juda bajarib bo'ldik. 10 ta pochkamizni sekin-sekin qo'yib keldik, ko'k choylarimizni. Tak, ana endi nima qilamiz do'stlar? Ana endi do'stlar. Xo'sh do'stlar, hozir men aylanib chiqib, o'zimga bitta uy olmoqchi edim. Mana hozir vashcha yani, zo'r joy tushib qoldi, qaranglar. Mana men birinchi e'longa kirdim, jonim. Onlayn men e'lon bergan joyga kirdim va eng arzon Adelni uyi qidirdim. Eng arzon Adelni uy do'stlar, mana 470,000 turibdi do'stlar. 470,000 mana 549-chi dom do'stlar. 3 ta garaj deydi do'stlar. Hozir men o'sha uy topdim, mana mamni uy ekan do'stlar, mana. Mana uy 549-chi nomer, hozir ko'rsataman. Mana 549-chi dom do'stlar. Mana mashu uy do'stlar sotilayotgan ekan. Mana mashu uy do'stlar men hozir olaman. Juda eng hozir zo'r joy momenti do'stlar. Mana mashu uy. Mana menga qo'shdi mana. Birinchi olgan uyim do'stlar. Birinchi olgan uyim mana. Asha. Hozir buni egasi Getsplay. Bu qoshar bu. Qoshar berib qo'yganman. Buni adashmasam 850,000 oldim. Mana ko'rasizlar, nomi uy bu do'stlar. 400 nechi bir 470,000 shunaqa. Hozir ko'ramiz. Sira sotib olaveramiz bir to'la. Tak. Ramiz. Mana 470,000. Bunaq qilamizni kartadan to'lavoramiz. Bo'ldi do'stlar. Bo'ldi. Bu uy do'stlar endi bizaniki do'stlar. Hozir borib uyimizni olamiz. Bo'ldi. Uyimizni oldik do'stlar. Ana endi sekin borib uyimizni ko'ramiz. Bo'ldi do'stlar, uyimizga, yangi uyimizga yetib keldik. Bu adashmasam sal kattaroq ekan, qaranglar. Mana vashi zo'r ekan. Bu sal kattaroq, mana garajlari ham bor bemalol. Orqa hovlichasi bor. Ashi zo'r ekan. Vashi yoqdi, qaytayman. Ham 470,000 oldim, ham arzon, ham vapshe qulay, qulay bor. Biraz buni moshtamizni ichkariga parkovka qilib qo'yamiz hozir. Qilib qilamiz ana. Sekin ichkariga parkovka qilamiz. Bo'ldi do'stlar. Endi ichkariga kirib obzor qilamiz, qani qanaqa ekan. Yo, o'sha bir xil ekanligini ko'ramiz. Tak. Anaqa shkobda ishlarchi yo'q har doimgidek. Safe'da, ja safe'da bu 1 million, 2 million pul yo'q qolib ketmaganmi-ka? Yo, 0, 0 dollar garochi. Xaladilnida-chi bu ovqatlik tashab ketmaganmi-ka? Yo'q. Xaladilnida pusta. Xullas uyimizni kakabishda o'sha ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh bo'lmiz do'stlar, endi kulminatsion nuqtaga yetib keldi. Endi do'stlar biz case ochamiz. Case oboqsan, hamma yoqtirgan case. Xullas ruletka deydi-yu. Hozir bizda do'stlar magazin kiramiz, case-da mana 15,000 M coinimiz bor. Bu 15,000 M coin har doimda bizda o'zida taktikamiz bor. Mana bundan 10 ta ochamiz. Tak, ABCdan 5 tiga yetar ekan. 4,000 dan 20 tadan 2 ta olar ekanmiz bo'lsa. Ana 1000 sim ortib qoldi, 1000 sim endi olib qo'yamiz. Bunda anaqa olamiz bo'lmasa 1000 simga mana premium olamiz. Premium qanchagacha yetar ekan? Qani ko'ringlar-chi. Tak. Aslanda premium 9-gacha. Akras uje 4 kun qoldi. Yana olib qo'ysa yana 1 oyga cho'ziladi. Bo'ldi. Olib qo'yamiz buni. Sizlar hozir bo'lmasa ishlatoramiz-da. Tak. Platino mana. Mana mash narsa do'stlar, soqqa ishlatganda normalni qilib beradi, masalan, qo'shib beradi mana, hamma yozib qo'ygan. Tuyuklar mana. Pribavka k zarplata deb otdi, mana 2000 dollar qo'shib beradi otdi har soatda otdi. Pasobiy xullas chiqib qo'shib beradi, dazicha pul qo'shib beradi, ishlatgan pulga qo'shib beradi dazicha. Xo'sh bo'lmasa kiramiz keysdan da 40 ta obichni ochamiz, 10 ta mana bu mashinali keys ochamiz. Birinchi 10 ta mana bu. Birinchi 5 tani oddiy tez-tez ochmoqchiman, keyin 5 tani oson ana o'zida standart qilib ochaman. Ay birinchi u sraz mashina obichidan. Xo'p, zabrat atlajis qilib qo'yamiz. Ikkinchisi 10,000, uchinchisi 50M coin, to'rtinchisi o motosikl, buni ham qo'yib qo'yamiz. Tak, 5-inchisi oxirgisi yana boshi o'sha bir xil boshi tushdi bor. Endi obichli qilib ochamiz, qani ketdi. Davay. Anchadan beri ochamiz, lekin hech omad kelmayapti opoqsa. Endi bu safar omadni udar kelsa zo'r bo'ladi. Yana o'sha mashinami? Vabshe, mashinalar ko'p ekdi. Lekin bular ham sochi bemalol 30,000, 40,000 sotsa bo'ladi. Bu ham normali soqqa bu ya. Yo'qsa ana yengi kiyayotgan igroklar, yengi obunachilarimizga topshirishimiz mumkin. Xaliyaviga tekingi mashinada. Tak, 100,000 M coin tushdi. Yanada ketdi. Davada omad kelsin. Davada bir tishki. Va 4,000 da to'xta. Voy, opoqsa 30,000. Mana yomon emas. Tak. Uni 9-ochimizni, 9-ochimizni hali ham hech narsa yo'q do'stlar.
нормальный, ой, 200 мин, ой, опасно. 7,5 мин арчалым, а? 200 мин тургенде. Так, хани 10-чи очимизи. Давай, брат, ишке. Odamı şarmanda kamada. Bu sefer de udarni moşe çüsüm, de zor moşe çüsüm. Vashanı, şedevrenli moşe çüsüm. Vashanı, legendarni diyen moşelere. Dayı, hazırçı moşe akhidiyem kem yaptı. Dayı, yeni 10 taç bulduk. Yeni mamına 2 taçağımızı. Abi çizik kılıp 2 taçağımızı. Dayı, getti. Davay, davay, moşini. Moşinanı udara. Moşinanı udara, davay. Vay, baksana. Vay, mamı utkitkenli. Mala xo'p qo'yamiz. Ikkinchi ochimizda ketdi. Davay. Hamma umid bach moshida edi. Hech ko'rmadim, bitta normal udar mosh tushib kelganini. Xo'p, olsin. Slabi, slabi, slabi. Tak, endi yana abichiga qaytamiz. Abichidan endi tez ochib ko'ramiz yana 5 ta da ketdi. 1. Omad kelmadi. 2. Omad asikil. 3. Pul. 4. Bronza yo'q, buni sotib olamiz, kerak emas. 5. Oo, 300 mayda. 650 yığılıb qaldı. Endi 5 ta od yoçamız dostlar, ketdi. Davay, brat, işge. Zor maşa tuş, hiç olmazsa pul tuş, unda mana 200 min ötdi. Vay, 2 ta 200 min ötdi. Mən yenə bitdi 200 min. Vay, nima qaldı bu? Bitdi ham normal nəsə düşməyibdi. Davay, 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 brat, iş. Davay, zor maşa davay. Udar maşa. Vay, 150 M coin. Tak. Neçə açdı? 3 də qapdı. Müyürtdə atdı. Oxtəli uyumuzu yapımı keç qılıb. Yox foy qoyulu atmasın. Tak, nalogiyan tolaq qoyulu. Bu nalogdan tolaq qoydu. Tak, ana indi işimizə qaytarız. Kəs aç işimizə. Yani yine 3 dakikalı açacağımız. Davay, ketti. Davay, tuş, tuş, tuş. Davay. Turmi, tohtu maşında. Vay, mamını. Baksana. Davay, 2 dakikalı. Davay, öbür madur tuş. O da şer ben dakikam. Vay, yine 7 yarım in tohtu. Davay, devam edin. Vay, mamı karıyla. Gita eski Bugatti. Bu çoğu da açmasam bende. Bu bağ bende. Gita eski Bugatti dedi. Oxirgi 10 taligimiz nima uchardi? 500 ming to'xta. Voy, baxsana 50. Ah, baxsana, chot omad kelmayapti har doimidek. Endi yana ikkita ochib ko'ramiz mana mashinada. Davay. Davay, brat, ishga. Davay. Voy, mana ikkita chotki mashinada turibdi o'rtada xafa. Mister Finn mashinasi. Atlaj etib qo'yiramiz. Da, ikkinchi ochimiz, davay. Davay, mana tishga. Davay. Davay. Voy, mamana. Yana o'sha mashina tushyotdimiz, bir xil mashinalar. Hop, endi abishdagi qaytamiz. Abishdan yana 5 ta tez-tez ochamiz. 1 2 3 4 5. Hammasi pul o'xsin. Hammasi pul, do'stlar. Vashani foizini kam qilib qo'ygan, bu yerda zo'r moshda tush foiz vash ekamda, ya'ni o'ta, ya'ni nima deydi, omadli bo'lish kerak agar tushish moshni. O'ta omadli. Omadli emas, o'ta omadli bo'lish kerak. Uje men ko'yib yig'ib qo'ydim o'rani bir pasda. Tak, 50 mingni to'xtak, chunki vashshi xafa, vashshi xafa bor-u. Uje necha marta uje ochdi-u mana shu keyslarni bitta ham mana vashshi zalatoy moshina tushmadi hech. Adamlar 50, opoqsini 150, 7,5 ming dollar, 10 ming dollar, 15 ming, 30 ming, vashshaqa bas opoqsini. Shu o'zi 200 millarda to'xta, hech bo'lmasa. Hech bo'lmasa dedi, 20 ming yana yengillik opoqsini, 20 ming. Bittada 10 talik. Keyingi bir 10 tali ham tugadi, 30 ta ochdi, 30 ta keysimizda ham bitta ham omad kelmadi, do'stlar. 15 ming mana. Tak, endi yana qaytamiz mashina keysimizga va yana 2 ta ochamizda ketdi. Shu o'zi mana shu mashina omad topib kelsang, hech bo'lmasa hech bo'lmaganda. To'xta, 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 to'xta. Voy, voy, mamlani 2 ta zo'r joyda to'xtab qo'yanman.
Давай. Кинчи очимиз, а, дўстлар. Кинчи очимиз, манимча. Вой, ма мерс ўтиб кетганми. Акула, акуладан ўтиб кетиб топди. 27750 экан ипко. Тоталиши. Эх, опоқсина. Так, бунга қайтамиз. Так, 10 та тез очамиз, 5 та тез очамиз. 1 53 та 2 23 машина 4 100 M coin. Oxirgisi 5. Va, mashina. Mal bo'ladi. Endi yana 5 ta tez ochamiz. Davay. Davay, bratishka. Va, baxsana. Tushmaganmi? Fotolarimiz kerak emas. Yana tez. Bizgacha zo'r yo'q mashina kerak. Yo'q bo'lmasa eng kamida 200 ming dollar davay. Eng kamida. En azından 50 mi em coin dostlar. Aşı var. Ne mele battı ötü az. Bitti hem ahmet kemi yaptı dostlar. Bitti hem ahmet kemi yaptı. Ot. O. Hiç bu mesela. Hiç bu mesela. Ben 650 hiç o 110 kilo iken. Hiç bu mesela. Ben boladı boladı. Mali getiştiğim hoşta bosyam. Boladı boladı. Bize gel boladı. Hiç ben çıkmaydı. Zor. Mali. Yoldan konu zor değil diyor. Bundan 50 M coin tüseyen bolardı hazaga. Mende zor. Nalemeyimiz yakşı maçta tüştü bize ge. Mende 100, mende 100 M coin hem tüşerdi ge. Az nalep koyanımız. Berge tüştüyü, edi unni hem tüşerdi. Tak, ahirge abiçtiği case'imizde de. En ahirgesi de ne mi tüşerdi? Yani bitti kursan kipet. Ya kursan kıl bitti. Yani bronza bile kursan kıl. Yani iki de min iki çoğuysa min tüşmüydü. Ben bize ge. Yani çatı var ağamızı. Bu oldu. 40 ta abichidan do'stlar bitta mana zo'r mashina mana 650 ming qo'yli bitta jip tushdi. U ham bilmayman necha pul sotiladi. Menimcha bir 50 ming 60 mingga sotilsa kerak, bilmadim. Hop, endi do'stlar bizda 4 ta keys qoldi mashina. Endi 4 ta keysa ikkitasi tez ochib ko'ramiz, ikkitasini sekin ochamiz. Qani ikkita ketdi. 1 hop, oqsana. 2 hop, oqsana. Endi da sekin ochamiz. Vapsh omad kelmadi do'stlar bu safar. Vapsh o'zi har doim omad kelmayapti. Bugun battar omad kelmadi. Ani ulanib ketyapti. Omad yo'qligi. Ulanib ketyapti. Ah, opoqsin. Oxirgisi ham sharmanda qildi. Mayli. Uje bu mashina tushayotgan mashinalarimizdan sotsam, zo'ch 30 ming, 40 mingdan bir 10 tasi bir 300-400 ming bo'ladi. Uje xanna normalni pul bu ham. Hop, ana endi do'stlar bizda 1650 dollarimiz bor. Dollar deman, M coinimiz bor. Men buni hozir men mana ruletka ishlatmoqchiman. Ruletkadan hozir ko'tarishga harakat qilib ko'ramiz 1650 ni do'stlar. Va to'xta. Va hech bo'lmasa qizil to'xtadi, yaxshi. 1950 qoldi. Hop. Da yana mana shu taktika qilib ko'ramiz. 950 qizilga, 1000 yashilga. Ketdi. Qizilni to'xta. Fuf, opoqsana zo'r. 2850 do'stlar, to'xtanglar. Endi hozir azartga berilmaymiz-da. Mana bu yerdan ikkita key sot olamiz. 1650 mana. 1650 ni qaytdi do'stlar. Qarochi, da endi 650 unga 1000 bu yerga. Mana, hozir endi qizil tushmaydi. Yo, oq tushadi, yo yashil tushadi hozir do'stlar. Yashil. Va, mayli, oq tushdi. Xo'p. 1300 bo'ldi do'stlar. Endi do'stlar 200 ni qizilga tikamiz, 1000 ni amyoq tikamiz. Shunda sarxovkaga endi agar qizil tushsa 900 bo'ladi. Azicha 100 M coin yo'qotamiz, lekin sarxovkaga qo'ya olamiz. Agar qizil yashil tushsa, lekin normal plusga kiramiz. Agar oq tushsa, xullas yig'istiramiz dedi. Davay bratishka. Oq. Voy do'stlar, bo'ldi, yetib keldi. Minusga kirdi. Ketdi, ochib ko'ramiz. Davay brat ishga. Davay. Endi mashina bitta zo'r mashina uchib kelsa, yaxshi gap bo'ladi. Gap so'z 50 ming mana. Mayli, bo'ladi bu ham. 509 ekan. Azicha minusi, lekin mayli bo'ladi. Ana 200 250 300 dan ko'ra yaxshida 500. Ikkinchi ochishimiz. Davay. Voy, mana buni 8.5 ming. Yo, buni sotamiz, kerak emas. Buni sotamiz-da. Abichdan omadimizni sinab ko'ramiz-da. Abichni ketdi. Davay, bitta zo'r mashina tush. Davay.
Давай, братишки. Ва, $7,500. Хош, Xo'sh, biz do'stlar, mana videomizga o'zingiz xohlagancha, agar video yoqsa albatta like bilan qo'llab-quvvatlanglar, lekin qanaqadir fikringiz, taklifingiz bo'lsa, bemalol videoni kommentariyga yozib qo'llaringiz, esingizdan chiqmasin do'stlar. Kanalda yangi bo'lganlar bilan obuna bo'lib qo'yinglar. Yordagi qo'ng'iroqcha bo'lsangiz, yerma chiqib yangi chiqayotgan videolarimizdan xabardor bo'lib turasiz do'stlarim. Do'stlar, bu o'yinimizni GTA 5 RP Majestic 7-chi server bo'ldi do'stlar. Agar maza qilib biz bilan GTA 5 RP o'ynamoqchi bo'lsangiz, albatta Majestic RP 7-chi serveriga kiringlar do'stlar. Hamma ma'lumotni videoga napisangiz bo'ladi. Agar noboda kirishga qiynalsangiz do'stlar, bizning Discord serverimiz bor. Discord serverimizga kirib, bolalar bilan so'rashib, bemalol so'rab, bemalol kirsangiz bo'ladi. Sizlarga o'rgatishadi bolalar do'stlar. O'shaning uchun do'stlar, hammangiz sog'-salomatlik do'stlar. Agar like bosmagan bo'lsangiz, albatta like bosib qo'yinglar. Xudo xolasi keyingi videolarda ko'rishguncha o'zingizlarni ehtiyot qilinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar albatta yetqasam bo'ldi. Bu o'yinimizda GTA 5 RP Majestic 7-chi server bo'ladi do'stlar. Ko'rishguncha.